Do'xting ovora bo'lmang. Men o'zim olib kelaman. Yo'q, o'zim borib kelaman. O'zim. Xo'p, rahmat. Menga qara. Qayerdan bo'lmasa uni top. Olib kelib uyga qamab qo'y. Lekin, aka, bu masalada qizingiz bilan jiddiy gaplashmasangiz bo'lmaydi. Hozir men sizga dori beraman. Eshitaman. Alo, katta aka. Nodir meni ko'rib qoldi. Qayerda? Bilmadim. Bilmayman, mehmonxonada. Qayerdan bilibdi? Bilmadim, katta aka. Endi nima qilaman? Yo'qolib tur. Qayerga? Qayerga yo'qolaman? Qanatni oldiga bor. Katta aka, iltimos. Iltimos, menga yordam bering, qo'rqib ketyapman. Ishingni oxirigacha bajara olmading. Sen bilan kelishuvimiz bor edi. Aytgan ishimni qil, tamam. Alo, alo. Yer yutsin seni, yer yutsin ham meni. Uyga hayda. Xo'p bo'ladi. Thank you.
سلام. سلام. مگم میدین؟ دورست که biz işimiz şunaqa, kutulmagan joylardan chiqamiz. Chaqirsiz borardim. Tor o'ylayapsan. Uzr. Xo'sh. Asosiy masalaga o'tamiz. Yaqinda seni chaqirib qolishlari mumkin. Qayerga? Vaqti kelganda bilasan. Sendan nomzodlar so'raladi. Tushunmadim. Tushunib ham olasan. Sendan nomzod so'raladi. Sen kimni aytishni bilasan? Nodir mi? To'g'ri. Men senga ishonaman. Qara, meni uyaltirib qo'yma. Tushundim. Bo'pti, omon bo'l. Tushundim. Menga qara. Men senga qancha vaqt berdim, ha? Qachongacha aldamoqchisan? Menga qara, Umarras. Muhlat berdimmi senga? Yana qancha kutay? Qancha kutay? Qancha kutay? Qo'limdan kelgancha uzyapman-ku. Menga qara, erkakmisan o'zi? Menga maydalashgani yoqmaydi, yoqmaydi, yoqmaydi. Eshitaman, Nodir. Maslahatli ish bor edi. Qanaqa ish ekan? Jobirni ustaxonada turgan mashinasiga kim o't qo'yganini bilasizmi? Bir ikkita gaplar chiqqan. Xo'sh. Qanaqa gaplar ekan? Qanaqa? O'. Jobir odamlardan pul olgan. Qaytarmaganidan keyin mashinasini yoqib yuborishgan. Kimdan qarz olgan? Bilmaysizmi? To'g'risi, anig'ini bilmayman. Ha, tushunarli. Qaytgancha akasichi? Akasi bilmaydimi? Bilmaydi. Tushunarli, rahmat. Arzimaydi. Nodir? Ha. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Ko'rishganda gaplashamiz. Ha, maylonda. Bo'pti aka. Kirayman. Yo'q. Sen shu yerda o'tirib tur. Jobir seni ko'rsa, katta akaga aytadi. U bilan o'zim gaplashaman. Yaxshi. Shu yerda kutib tur. Qaytib kelaman. Kuch kerak yana. Qo'limdan kelgancha ishlayapman. Oy. Menga qara. Qo'limdan kelgancha ishlayapman-ku. Topganimni berdim. Qolganini qachon berasan? Beraman. Menga qara. Senga. Ah.
Qo'y bor uni. O'sha pas ishlaringni yana qilyapsanmi? Saharlashma, Nodir. Bu iflos mani mashinamni yoqib yuborgan. Mashinani u yoqqani yo'q. Mashinangni kim o't qo'yganini bilmaysanmi? Sen bilasan mı? Ha, bilaman. Buni hamma biladi. Nodir, boshimni qotirma. Yigitni qo'yib yubor. Qo'yib yubor dedim. Men kech buyurman, Nodir. Qurolni olishni foydasi yo'q. Peshonangdan darcha ochib qo'ymasimdan oldin qurolingni cho'ntagingga tiqib qo'y. Qo'lini yech. Bekor qilding. Endi undan olgan hamma pullarni qaytarib ber. Mana pulimni kim beradi? Sen pullaringni qarz olib qaytarib bermagan akalaringdan olasan. Keyin mashinangni nimaga yoqib yuborishganini o'shalardan so'raysan. Ustan aybi yo'q. Qaytar pulini. Yo'qol. O'ynasang halol o'yna. Boshqa mana yo'limdan chiqma. Anvar aka. Pullaringizni oling aka. Yuring. Men siz uyingizga borib qo'yaman. Bundan keyin qaytib kelmaydi u sizning oldingizga. Sizga rahmat, Nodirbek. Yuring aka. Ketdik. Bilaman. Borini aytasan. Nimani so'radi? O'zim ham shunday bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Sen ham shunaqa deb o'ylaysanmi? Yo'q, shunaqa deya muammo bo'lishi mumkin emas. Agar bo'lsa telefonlashamiz. Telefonni bir pas qo'yib turing. Gaplashib olaylik, aka. Aka. Xo'sh, yana nima gap? Sizga savolim bor, aka. Xo'sh. Qachongacha cho'zmoqchisiz buni? Nimani? Ana Nodir yana oldimizdan chiqdi. Xullas, men uni o'ldiraman. Yo'q, hozir buni payt emas. Nega? Aka, borgan sari ko'chada obro'yimiz qolmayapti-yu. Bittasi mana mashinamni yoqsa, ikkinchisi kelib men bilan savdolashsa, borgan sari kichrayib ketyapmiz, aka. Men uni orqasida kim turganini bilmoqchiman. Tupurdim, aka, kim turgan bo'lsa ham. Men uni o'ldiraman. Menga qara. Nodirdan boshqasini nima qilsang qilaver. Lekin bizni ovozamiz chiqmasin. Men Nodirdan boshlayman. Yo'q dedim.
Dedesi. Cabrını avzayı buzuk. Tinçlik mi özü? Hey! Ben sanki neçe madde ettim erkeklerin içki aralaşma diye. Bana şu alfazda kete verseniz uyumuzda hayır berekeyem kalmaydı. Bana kuzumuzun ok karası kızımız hem bizini taşlap gitti. Ben yakarı. Kızımız ne? Ama bile de kimliğini. Onge hiç kim kultiği kız olmaydı. Bilemem. Mayla, karay deyince şu topta kızımız kayırdı. Ay dey, bolam kayırdı bana. Onda beni hanım ok yaptı. Tegirim onge çıksa, bütün çıkadı. Can dedesi, can dedesi, balam ne tabi vereyim. Can dedesi, hop deyim. Hey, bari işini kıl. Bizi ahır gibi etlerdi. Siz bile kiliş almayı kal yapma. Nodir, sen de ihtiyat buluşun kere. Cabır buna kışar mandalini keçiramaydı. Senge tosattan zarba berişi mümkün. Men unga tayyorman. Qo'rqadigan joyim yo'q. U senge kutilmaganda zarba beradi. Chunki ko'chada yutqazishini oldindan bilgan odam albatta g'urromlikka o'tadi. Sen ham dadamni yutqazishingni bilib shunaqa g'irrom ishlatganmisan? Sani dadang mani ustozim bo'lgan. Lekin dadang ko'chaga formani aralashtirib hammani sotmoqchi bo'lgan. Men shu ish qilmaganimda ulaman o'ldirardi. Agar shu operatsiya bo'lmaganda o'zim seni o'ldirardim. Lekin shu operatsiyani deb senga tegmayapman. Agar yana bir marta dadamni ayblasang, yomonlasang, seni ayab o'tirmayman. Tushundingmi? Endi bo'lsa tush mashinadan. Tushunmadim. Sen meni ko'chada tashlab ketmoqchimisan? Ha. Albatta. Tush. O'tir. Aka, hech narsaga ovora bo'lmang. Shart emas. Xush kelibsan, ukam. Ol kofidan ich. Kech bo'lganda siz ham bezovta qildim, aka. Ne unaqa deysan, Nodir? Tinchlikmi? Avzoying buzuq. Anu, maraz Jobirni tavbasiga tayantirib kelyapman. Bechara ustani ikki qo'lini bog'lab olib, rasa do'paslayotgan ekan. O'lishiga azgina qoldi. Boruvdim. Maraz uzrni so'rab ketdi.
Nodir, birovga yordam berganing yaxshi. Lekin sen juda ko'p qaltishlarga aralashyapsan. Sen bu işlerin ko'proq ko'cha odamlarniki emas. Organ xodimlarniki o'xshayapti. To'g'ri aka. O'sha bechoralarga siz bilan men yordam bermasak, kim yordam beradi? O'sha davlat himoyachilarini ham ishi yengillashadi, to'g'rimi? To'g'rilikka to'g'ri. Lekin sen ko'chada bunday ishlarni qilsang, hamma seni quloqda bo'ylashdan cho'chiyman. Aka, menga odamlarning gapi qiziq emas. Mayli Nodir. Bo'lar ish bo'ldi. Endi Jobirni birinchi zarbasini kutamiz. Aka, meni Jobirdan qo'rqadigan joyim yo'q. Nima bo'lsa, hammasiga tayyorman. Lekin men bu narsalarni gaplashaman deb oldingizga kelganim yo'q. Anavi mehmonxonadagi ayolni topdingizmi? U ayolni kattaga yashirgan. Uni topish oson kechmayapti. Lekin uni topishi bitta yo'li bor. Qanday yo'l aka? U baribir ukamning yoniga keladi. Ukamning yoniga? Qanaqasiga? Chunki uning maqsadi ukamni oxirigacha doriga o'tkazish. Nima maslahat berasiz aka? Ukamni kuzatish kerak. Yaxshi aka, lekin biz uni u ukamni topishidan oldin topishimiz kerak. Agar u qiz ukamni yana topsa, Furqat ojizlik qilib o'ziga ukol urdirib qo'yadi. Keyin yana muammoning kattasi boshimizga keladi. Lekin aka, siz uni qidirishdan to'xtamang. Iltimos. Xo'p, Nodir. Sen bilan o'ylama. Bu ishlarni o'zim hal qilaman. Rahmat aka. Dadajon, yaxshi keldingiz. Qalaysan o'g'lim? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ha. Ha o'g'lim. Aytgan narsam olib keldingizmi? Obbo, yana yodimdan chiqib qoldi-ku. Har doim shunaqa qilasiz. Hey, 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 baqiki. Ne qiz bolaga o'xshaysan? Ha? Qancha turadi o'sha? Sakotda bo'lib qoldi endi. Mana noginda. O'zingga yoqqan o'yinchoqni ol, tushundingmi? Menga pulingiz kerak emasdi. O'zingiz olishingiz xohlagandim. Gapni ko'paytirma, xo'p. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Ovqat tayyor, yeb olasizmi? Qornim to'q, o'zingiz yeyveringlar. Hech bo'lmasa choy ichib keting. Qornim to'q dedim-u senga. Bor, ne turibsan, kirolmaysanmi? Ha. Alo, ha jonim, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Yo'ldamisiz? Yo'q, hali uydan chiqmadim. Voy, qachon chiqasiz? Hozir boraman. Agar tez chiqmasangiz, men dugonalarim bilan boshqa joyga boraman. Yo'q, qornim ochmani. Oldayapsiz, kemiysiz. Hey. Ketib qolma, qornim ochdimmi? Bo'pti, tezroq keling. Hozir boraman. Uydan chiqyapsizmi? Ha, chiqyapman, boraman. Mashinasi yemadim san uchun. Men ham hech narsa yemay kutib turdim. Bo'pti, bo'pti, hozir boraman. Bo'pti. Ketib qolma. Xo'p, jonim. Ha, xo'p. Dadajon, biz bilan ovqatlanasizmi? O'g'lim, mana ishim chiqib qoldi. Sen kirib ovqatingni yeyver. Har doim shunaqa qilasiz. Tushunmadingmi gapimni? Oyi, ko'rdingizmi dadamni? Yana o'sha ayol oldiga ketdilar.
Unaqa dema bolam. Yur, o'zimiz ovqatlanamiz. Bu ketishda dadam bizni butunlay unutib yuboradilar. Hoziroq tezroq ketishing kerak. Narsalaringni yig'ishtir. Bolangni ham ol. Tezda bu yerdan ketishing kerak. Ustimdan kulyapsizmi? Ha? Shuncha ish bo'lgandan keyin gapirayotgan gapingizni qarang. O'zingni bos. Vaqtliroq qayerda edingiz? Ketmasang bo'lmaydi. Ular juda ham yomon odamlar. Ular seni o'ldirishadi. To'g'risi. Dori kerak aka. Nima? Xumor tutyaptimi? Ha aka. Umuman chida bo'lmayapti aka. Yordam bering, faqat akam bilmasin, aka iltimos. Taxlab qo'ymaysanmi kiyimlarimni? Bo'ldi, tayyor dadasi. Hey, bolaga nima bo'ldi? Voy. Voy. Hey. Voy shuri. O'g'lim. Voy. Ko'zingni och. Ukayni ana o'manjalaqi o'tkazib qo'yibdi. Bu kechda uni yo'qotamiz. Aka, hazillashmang. Kechagina yaxshi edi. Boshqa qilmayman aka, deb va'da berdi.